rassom tuz hikoyalari kechir amma 16 oltinchi qism 7 ga 24. holli yakshanba erta bilan turib ishga otlandi oldin elektroseta haftada 2 kun shanba va yakshanba dam olardi moyka biznesiga o'tganidan keyin 7 ga 24 degan rejimda ishlab boshladi moyka yakshanba kuni ham ishlardi qaytanka yakshanba kuni klientlar soni ikki marta ko'payadi odamlarning ko'pi dam olish kuni mashina yuvdirardi yakshanba kechqurun ayniqsa to'qqizlardan keyin chimyon amirsoydan qaytgan erkaklar mashinani to'liq paket tozalattirishardi oldin aytganimdek чужой qizlar va boshqa izlardan xullas yakshanba moyka uchun barakali kun edi bugungi yakshanba -e ham holli uchun orzular ro'yobga chiqadigan kun o'laroq tarixga kiradi nihoyat bugun holli bmw x oltining baxtiyor egasi bo'ladi soat o'n ikkida mubashir domla mashinani olib kelish kerak hayotulla bir qator qarab ko'radi motor kuzov remen va xadavoylarni har holda ellik ming dollar to'lanmoqda diqqatli bo'lmoq lozim ishga kelayotib holli anna bilan gaplashib qo'ydi anna tanish notariusni olib soat birga moykaga keladigan bo'ldi mashinani hollining nomiga o'tkazish ham bugun qilinishi kerak nomer ertaga olinadi gaida ishlaydigan shahrisabzlik turg'un kapitan sest sekundda nomer qilib beraman dedi ja qrutoy nomer bo'lmasa ham har holda toshkentning nomeri holli soatiga qaradi o'n ikkidan oshdi ammo mubashshir domla ko'rinmaydi holi telefon qilmoqchi edi moyka kiraverishida asfalt rang bmw x olti signal berdi holining ichi yorishdi keldingmi azizim egang senga mushtoq mubashshirning markab duosi mashinadan tushgan mubashshir holi bilan ikki qo'llab ko'rishdi keyin markab duosi o'qib bo'lgach qo'li bilan mashinani ko'rsatib mana taqsir tulporingiz sizga muntazir dedi holli sinchkovlik barobarida sevinch bilan mashinani ko'zdan kechirdi domla siz kalitni hayotullaga bering bir reminlarini tekshirsin har holda ehtiyot shart biz ichkariga kirib bir piyola choy ichib tursak qani qani sizdan bo'lsin deya holi bilan mubashshir kabinetga kirishdi mubashshir markab duosini yana bir marta o'qib bo'lgach kelishganimizdek ellikta qog'oz hammasini hozir berasiz оформления xarajatlari mendan dedi hayotilla kirib remendagi raqam bilan spidometrdagi raqam bir biriga uyg'unligini aytdi bu mashina spidometri orqaga qaytarilmaganini bildirardi holli tashqariga chiqib kapoti ochiq turgan bmw x oltini bir qator ko'zdan kechirdi hayotulla va boshqa moyshik bolalar tahorat olib peshinni o'qishga chog'lanishardi hollining o'zi ustiga choynak piyola qo'yilgan patnisni ichkari olib kirdi domla peshinni o'qib oling keyin raschotlashamiz dedi holli mubashshir bo'lsa agar o'ta muhim ishingiz bo'lsa uni bajargandan keyin namoz qilishlik joiz mana ro'za paytida namoz vaqti kelganida oldin og'iz ochilib keyin namoz o'qiladiku bo'lmasa namoz paytida bezovta bo'lib nuqul o'sha ishni o'ylab o'tirasan hushu yo'qoladi huzur bo'lmaydi qo'lini bog'lab yaratgan oldida bo'yinni eggan paytda qul dunyo moli haqida o'ylasa bu shirkka teng amal ishni bitirib bemalol sunnatlari bilan o'qib olaman namozning qazosi o'qisa bo'laveradi avvalo ish bitsin holli barsetkasidan besh taxlam pulni chiqarib stolga qo'ydi ustida benjamin franklin rasmi bor ko'k qog'ozlarni ko'rgan paytda uzoqdan baytullohni ko'rgan sahroyi arab kabi mubasshirning yuzi yorishib og'zining tanobi qochdi bitta pachka pulni olib ko'ziga surtib bismillah dedi u arabcha qiroatini keltirib pul jigardan bo'ladi jigar esa odamning ko'ksida joylashgani uchun azizu mukarramdir dedi mubashir domla pulni ikki qo'li bilan tez tez sanab tashlarkan domlaning bunday tez pul sanashini ko'rgan holining esiga zita va gita kinosi tushdi kinodagi semiz xotin ham shunaqa tez va yutoqib pul sanagan edi ayniqsa ko'zlari o'xshardi Mubashir domla pulni ikki qayta sanab bismillah deya qo'yniga solmoqchi edi holi to'xtatdi domla hozir notarius keladi o'shaning ko'zi oldida pulni olsangiz Mubashir qo'lidagi pulga termulib mayus xursinib, pulni istar istamas stolga qo'ydida stulni surib pulga yaqinroq o'tirdi domlaning dollarga e'timodi tom ekanligi ko'rinib turardi anna telefon qilib ikki minutda notarius bilan birga yetib kelishini aytdi holli yosh boladek ichi qizib tashqariga chiqib bmw atalmish sohibjamolga termildi holli o'smirligida dilafroz degan qo'shni qizni sevib qolgan va har kuni devor oralab o'sha qizga mo'ralardi ammo bu o'xshatish noo'rin dilafrozni baribir otasi olib bermasdi chunki komila xolliga holiga ketdi qilingan edi xolli komilaning qulog'ini tishlagandi bmv bo'lsa naqd uzog'i bilan yarim soatdan keyin xolliniki bo'ladi xolli kabinetga kirganida mubashshir kim bilandir telefonda gaplashardi xollini e'tiborini tortgan narsa mubashshir qamoqdagi zeklar qo'llaydigan blatnoy gaplarni ishlatayotgani edi xollini ko'rgan mubashshir telefondagi suhbatni to'xtatib jilmaydi bu tabassum xorli ko'nglini g'ash qilgan andishalarni uzoqqa quvdi dindor bir odamdan mashina olayotganini yaratganning inoyati deb bilib qalbi shukrona hissi bilan to'ldi jovberdi eshik ochilib sariq kurtka kiygan anna va qo'lida eski bichimdagi to'rtburchak diplomat chimadancha ko'targan ko'zoynakli ko'rimsiz odam kirib keldi tanishing bu notarius joberdi tangriberganovich jovberdi chiroqchilik bo'lib o'z sulolasida oliy ma'lumot olgan ilk erkak edi yurfaqni bitirib chiroqchi tuman sudida qashqadaryo adliya boshqarmasi va boshqa idoralarda stul isitgani ortidan administratsiyada ishlaydigan surqash akaxonlari ko'magida toshkentga kelib notariusligini boshlagan edi jovobberdi endi ishga kirishib biri ikki bo'lgan paytda o'sha paytdagi katta xususiy notariuslar faoliyatini taqiqlab qo'ydi bechora javobberdi ikkinchi xotinining talog'ini beroruvdi o'shanda seni sadirjat qilishga oqcham yetmay qoldi deb yaxshiyam katta o'lib o'rniga bo'lgan shagirdi srazu xususiy notariuslarga yashil chiroq yoqdi shundan keyin jovoberdining ishi bir yurishdi biram yurishdi yana bir marta xotin ustiga xotin oldi javoberdi akaxonlari zakazi bilan qamalishi aniq bo'lgan kattakon amaldorlarning mol mulkini qashqadaryodagi o'lik chonlar nomiga o'tkazardi keyin katta amaldor sudlanib siroq og'anidan keyin bu mol mulkni kattaning qarindoshlari ko'pincha xotini nomiga qayta rasmiylashtirardi jovoberdi ham yettiga yigirma to'rt rejimida ishlardi shu tempda ishlab tursa akaxonlar yordamida bosh prokuraturaga ishga kirib qolish rejasi bor edi javob jovbberdining shunaqa general bo'lishni orzu qilmagan askar askar emas eshak emas ot minadigan qavm hurmatli o'quvchim yana toshkentning archa ko'chasidagi mashina yuvish shoqobchasiga qaytsak aynan shu yerda xorli hayotidagi muhim voqea yuz bermoqda holi dehqonobodliklar aytmoqchi krutой tachka egasi bo'layotgan edi dehqonobodlik azaldan shunday bundan yuz yil oldin uyi xarob ekinlari suvsiz bola chaqasi och yotgan dehqonobodlik oxirgi pulini sotib ot olardi o'zi tog'li joyga eshak chidaydi boring ana hachir yo'q dehqonobodlikning uyi oldida gijinglagan duldul turishi kerak yuz yil oldin buxorodagi manaman degan millionchi boylar ham eshak mingan tog' tog' oltini bo'lgan yahudiy sarroflar ham eshak mingan hatto kommunizm paytida boyib ketib akademik bo'lgan sadriddin ayni ham eshakda yurgan ammo dehqonobodlik otda yurgan albatta dehqonobodlik любой paytda otni so'yib qizi qarda qilinishi ehtimolini ham biladi miniladigan xonak eshak go'shti xuddi ulamolar go'shti kabi harom qilinganini har juma va'zida hoji akalar takrorlab turishadi oradan yuz yil o'tsa ham dehqonobodlikning dabdabali ulovga bo'lgan ishqi ishtiyoqi so'nmadi toshkentda ikki aka uka dehqonobodlik oilasi bilan chilonzordagi ikki xonali uyda turishadi lekin eshik oldida ikki qap teva ey inson shu kaptivaning puliga o'zingga alohida uy sotib olib bemalol yashasang bo'lmaydimi deb aql beradigan odam yo'q mayli yaratgan ularni isloh qilmasa bizning kuchimiz yetmaydi po'ntga ishqibozlik otalar sunnati jovobberdi barcha notariuslarga xos xotirjamlik va sekinlik bilan hujjatlarni to'ldirdi olish sotish dalolatnomasi va boshqa nimaiki zarur bo'lgan qog'ozlarga imzo chekdi muhr bosdi holli bir menejer o'laroq vazifalarni soha mutaxassislariga ishonib taqsimlash foydasini bilardi mashinaning texnik holatini hayotulla huquqiy tarafini gaidagi turg'un kapitan tekshirgan edi notarius javobberdi hujjatlarni rasmiylashtirgan bo'lsa anna barcha hujjatlarni bir papkaga joylab taxlab qo'ygan edi holli xuddi tezroq to'y tugab kelinni to'shakka bosishni istagan qishloqi kuyov kabi sabrsizlanardi tezroq bu oformleniya tugasayu moshinni bir qator yuvdirib betonkada ikki yuzga chiqarsa nima qilibti ana kattaning kuyovi bitta elektromobilni ikki yuzga chiqarib haydab yuribdi holli bmw x oltini ikki yuzga chiqarmasinmi albatta chiqaradi dehqonobodda bitta maqol bor ot minmagan ot minsa chopib chopib o'ldirar to'n kiymagan to'n kiysa qoqib qoqib to'zdirar hovli cho'ntagidan nosshisha olib kaftiga dehqonobod nosidan to'kdi tilining tagiga tashlab moyka hovlisidagi bmw oldiga chiqdi rivaldi bir ming to'qqiz yuz oltmish uch mashina atrofida hayatilla uymalashib yurardi ustoz iyfoningizni bering bmw app o'rnatib beraman holi telefonni uzatdi ustoz epple aytib aytiboring deya so'radi hayatulla vivaldi bir ming to'qqiz yuz oltmish uch degan hollining esiga ammasi tushdi bir ming to'qqiz yuz oltmish uch ammaning tug'ilgan yili vivaldi esa amma va holining sevimli kompozitori holining iPhoneida vivaldining barcha asarlari xususan operalarga yozilgan playlist bor edi shu playlistdagi musiqalarni Bluetooth bilan nexsiyasida eshitib yurardi holining nexiyasida voronejdagi parpiyevning zavodida chiqarilgan zavodskoy magnetofon bor edi hozirgi nexiyalar magnetofonsiz chiqayapti Uraday teshigi bor o'zing sotib olib o'rnataverasan bmda bo'lsa navigator mashinadagi kameralar va bord kompyuter bilan uyg'unlashgan mukammal jihoz bor edi uni magnetofon deb aytsak uyat bo'ladi mana endi tangri taoloning inoyati bilan holli vivaldi musiqasini germetika va akustikasi bilan eng zo'r konsert zalidan qolishmaydigan bmw salonida eshitadigan bo'lib turibdi holli ostini no tupurib kabinetga kirar ekan hayotullani ham yoniga oldi ichkarida hammaning ko'z oldida mubashshir ellik ming dollarni sanab chakmon qo'ltig'idagi kissasiga solib qo'ydi kalit va hujjatlar to'plamini anna oldi keyin mubashshir yana bir marta markab duosini o'qidi hayotulla domla bilan javobberdi bratni uyiga oiborib qo'y dedi hola anna qog'ozlarni tartibga solish uchun kabinetda qoldi holi ko'chaga chiqib bmw eshigini ochib rulga o'tirdi karbon kuzovli mashinaning ichi qisman yog'och teri va murakkab kompozitli plastik va kumushday yaraqlaydigan nikeldan yasatilgan edi eshikni sal pal yopsang pilisosga o'xshagan vakuum sistema ishlab eshikni jipslardi bu umrining yarmi taksichilik bilan o'tgan holiga juda yoqdi kliyentlar eshikni taraqlatib yopganida holining astoydil jahli chiqar va minginchi marta eshikni sekin yoping derdi tishini g'ijirlatib mana u kunlar ortda qoldi eshik o'zi yopiladi holi hindi fakir qo'lvor ilonni badaviy o'z tuyasini zanji o'z felini sevgan kabi bu mashinaga mushtoq boqardi layloga oshiq majnun xirmondali ishqidagi go'rug'li julettani sevgan romeo kabi tuyg'ular asiri edi xolli. ustoz muborak bo'lsin dedi mubashshir bilan notariusni tashab kelgan hayatulla u qo'ldagi iPhone'ni xolliga uzatdi iPhone'dagi app yordamida mashinaning eshigini uzoqdan ochsa bo'lar bo'larkan bundan tashqari uzoqdan turib mashina o'tirg'ishlari, tirsak qo'yadigan yostiqchalarni qishda isitish yozda esa avtoklimat tizimini yoqib sovutish mumkin edi holli ikkinchi qavatdagi uydan turib pastdagi mashinaga iyphone bilan ulanib qancha yoqilg'i qolgani mashina necha kilometr yo'l bosgani va boshqa ma'lumotlarni telefon oynasida ko'ra olardi eng muhimi bmwga o'rnatilgan kameralardagi tasvirlarni ham o'chib turgan mashina iyphonega translyatsiya qilar yigirma to'rt soat ichida mashina atrofiga kim yaqinlashgan bo'lsa hammasini zapis qilardi texnika mo'jizasini ko'rganmanu ammo bunaqasi aqlimni shoshirdi dedi kino personajiga taqlidan hazilomuz holli moshina ichidagi la skala ammo hollini chinakamiga hayratga solgan narsa mashinaning akustika tizimi edi holli iphone pleylistdagi vivaldi operasi qarshisidagi yashil tugmani bosdi bu Bo vivaldining la kastanza trionfante sevgi va nafratdan yuqori bo'lgan istiqror degan mashhur operasi edi birdan mashina ichi qadim bastaning sohir saslari bilan to'ldi mashina eshigi shift orqa o'rindiq yonlari va yana sanoqsiz joylarga o'rnatilgan karnaylardan chiqqan ovozlar mashina salonini laskala, ovoz laskala teatri kabi mukammal ovoz kahkashoniga chevirgan edi holining miyasidan beixtiyor laskala teatri degan fikr o'tdi ammo tasodifni qarangki bmw muhandislari mashina akustikasini aynan laskala teatri standartlarida qurishgan edi holli dunyoni unutib saslar dengisi tolg'alariga o'zini taslim etdi orkestr yamasi uzra supada turgan drijyor butun cholg'ular sasini aniq eshitib turardi mashina ichidagi holli ham o'zini shu drijyor kabi ovozlar markazida his qildi mana violanchelning ingragan sasi trambonlar guldrosi torli cholg'ularning qaltni tindalagan nidosi puflab chalinadigan karnayu surnaylarga nozli navbat berardi arganning muhtasham nolasi esa bu mahobbatni chor cho'pga solardi holli hayajondan terlab ketdi shu muhtasham akustikaning o'zi ham to'langan ellik ming dollarni oqlar edi opera tugab qarsaklar eshitildi pragadagi opera teatridan bir ming to'qqiz yuz sakson uchinchi yili yozib olingan konsert edi bu xoli beixtiyor iyphone oynasidagi navbatdagi tugmani bosdi yana vivaldi yil fasllari qish kompozitsiyasi qorbo'ronning uvillagani murdan chiqqan tutun nafasi dunyoni qoplagan qahraton kecha ichida yaxlab qolgan uyning yolg'iz derasasidan ko'ringan yorug'lik bularning hammasini holi minginchi marta qayta yashadi minginchi marta sovuqda to'ngdi minginchi marta uy darchasidan ko'ringan yorug'likka umid bilan boqdi nihoyat fortepianoning qora klavishlari zarbidan chiqqan yarim tonlar bilan kompozitsiya nihoyasiga yetdi holli hozirgina eshitgan musiqa sehridan qutula olmay mashina ichida karaxt o'tirardi meni shaydo lodirg'on bu ko'ngildir bu ko'ngil yillar qalbini yipratgan holli huzur istardi musiqa uning ko'nglini yumshatib xassos qilgan edi temir ulov egasi bo'lgani ortidan kelgan xushnudlik hissini vivaldi musiqasini eshitganidan olgan baxtiyorlik tuyg'usi yenggan edi hammasi doim ruhiy sarvat moddiy boylikdan ustun der edi ammo bu ruhiy boylikdan bahramand bo'lish uchun masalan laskala teatriga kirmoqchi bo'lsang kamida ikki yuz yevroga chipta olishing kerak bu dunyo tarozu yana ham to'g'rirog'i zinapoya tomdagi mujavharga ega bo'lish uchun marduvanlardan chiqmoq lozim narvon zinapoya yoki lift bu moddiy qiymatga ega borliq pulini to'lamaguncha jonona qayda davomi bor